Yana o'sha narxlarni sindirishda davom etamiz. Так, bugun garderobimizga bitta шикарный akkauntimizga keldi. Так, bitta o'tib, bu yog'iga bitta bundoq qiladigan bo'lsa, такой дроп karli. Так, bu yoqda такой олдовый ikkita AVM plus karyak. Так, получается, inventarga o'tadigan bo'lsa, setlarni ko'rishinglar mumkin. Bu yog'ida фиолетовый set. Так, pastroq tushirib turib, bitta bundoq qiladigan bo'lsa, такой bu yog'ida missiya A seti bor. Так, jestlarga kiradigan bo'lsa, ko'rsanglar bo'ladi. Олдовый, жирный, жирный emotsiyalar bor. S2 deysizlarmi, S3 deysizlarmi, такой park deysizlarmi, разборка deysizlarmi, umuman bu akkauntimizni uyaltirib qo'ymaydi. Shuti bor, ledniki bor, ninzasi bor, 3x, 4x M416 bor. Bu hali M416 umuman qaytmagan. Такой bu akkaunt qatdan sotib olamiz deyotganlar uchun Telegram kanal profil chapkasida bo'ladi. Ko'rish savdo bor, joyida o'tkazib beriladi.